IELTS imtihonini. Hech o'zingiz o'qiyotgan universitet binolardan birida yoki o'zingiz o'qiyotgan universitetda topshiraman deb o'ylab ko'rganmidingiz? To'g'risini aytganda yo'q. British Council va Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida imzolangan memorandum menga juda ham katta yordam berdi. Hayajonlanishlarni ham ozgina pasaytirdi. British Council bilan birgalikda hamkorlik qilishdan maqsad nima? Bu qo'shma dasturi maqsadi talabalarni ikki yo'nalish bo'yicha bilim va ko'nikmalarni rivojlantirib, ularni bakalavr darajalarini olishlariga yordam berish. Bu narsani yanada shaffofroq, yanada maqsadli, yanada nima deydi? Mukammal tashkillashtirish uchun Britaniya kengashiga murojaat qildik. Mana bugun ushbu hamkorlik yuzasidan bizani birinchi IELTS imtihonimiz Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida bo'lib o'tmoqda. Universiteti British Council bilan birgalikda endi ilk bora IELTS imtihonlarini tashkillashtirdi va shu jarayon haqida ozgina o'z taassurotlaringizni aytib o'tsangiz. Birinchi marta tashrif buyurgan bo'lsak ham, universitet xodimlari bizga yaxshi sharoit qilib berishdi, ya'ni imtihon vaqtida biz aytdik, shu boshqa o'quvchilar tashrif buyurishi mumkin emas. Xonalar jimjit bo'lishi kerak, ya'ni imtihon talablariga rioya qilindi. Hamkorligimizning asosiy maqsadi talabalarimizga yengillik hamda qulaylik yaratishdan iboratdir. Endilikda Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti talabalari IELTS imtihonlarini Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti binolari birida o'tkazishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni ular ro'yxatdan o'tishda ham universitetning o'zida hamda rasmiy imtihonlar ham Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida olib boriladi. Demak, talabalarimiz bu imkoniyatdan foydalanib qolishlari zarur hisoblanadi. Assalomu alaykum everyone. I'm here to share with you a very good news and very good step in our achievement. Today and in Saturday also our students started to do their examination here in Tashkent State University of Economy. I'm speaking about IELTS examination. Before that everyone has to register through internet, through the British Council, through the IDB, but now no need to hesitate, no need to worry. You can come to us here in Tashkent State University of Economy and you can register to the official IELTS examination. And even so, you can do the exam here in our classrooms and our auditorium. No need to hesitate, no need to worry. Actually, IELTS now became very important for all of the students, even the faculty member. If you want to enroll in master, if you want to enroll the PhD, the presidential degree says that the student must have 5.5 at least. Even for to enroll in any international university, you should have 5.5. Now, no need to be worried because here in Tashkent State University of Economy, we already started to do this here, register and not only registration, it is only examination as well. And we started this in last Saturday and today, but we are planning for the future also. Any faculty member, any students belong to Tashkent State University, he can come and he can register through us and also he can do his exam here. We are waiting for all of you and all the best. Imtihondan taassurotlaringiz qanaqa? Imtihon hammasi adolatli, haqqoniy bo'lib o'tdi. Biz o'ylaganimdan universitetda bo'lib o'tgan moklardan qaraganda bu test osonroq bo'lib o'tdi deb o'ylayman. Hammasi yaxshi. Xudo xolisa yaxshi natijalarni kutib qolaman. Jarayon haqida gapirib bersangiz, sizga qanaqadir qiyinchiliklar, qaysi sectionlarda aynan? Ko'proq reading sectionidan ko'proq ozroqgina qiynaldim. Especially section 3 da oxirgiga kelganda time managementdan ozroq yutqazdim. Taxminan necha ball olaman deb o'ylaysiz? Taxminan endi o'zim o'ylaganim 6-6.5 ball, xudo xolisa nasib qilsa. Hammasi adolatli, juda ham yaxshi atmosferada bo'ldi. Siz uchun qaysi sectionni ko'proq qiyinchilik tug'dirdi? Aynan qaysi sectionni o'ylaysizmi? Qaysi? Xo'p, readingda ozgina qiynaldim, section 3-da. Vaqt bilan birga edi. Imtihonlardan qanaqa natija kutyapsiz? Xudo xolisa 6-dan baland. Sizdan keyin IELTS imtihonini topshirmoqchi bo'lgan o'quvchilarga qanaqa maslahatlar bergan bo'lardingiz? Ularga ko'proq shu tayyorgarlik ko'rishni va vaqtini ayamasdan shu darslarga o'tkazishni tilab qolaman. Taxminan necha ball olaman deb o'ylaysiz? Taxminan 7.